Bu yıl oktyabr oyidan boshlab Italiyaning savdo tarmoqlarida O'zbekistonda ishlab chiqarilgan poyabzallar sotuvi yo'lga qo'yiladi. Bunday kelishuvga yurtimiz ishbilarmonlari Milandagi Nikam xalqaro poyabzal ko'rgazmasida erishishdi. Italiyadan muxbirimiz batafsil xabar beradi. Fer Milano xalqaro ko'rgazmalar majmuasining 4 ta pavilyonini egallagan Nikam xalqaro ko'rgazmasi 400 dan ortiq kompaniya va brendlar, 20 mingdan ortiq buyer va ishtirokchilar, shuningdek 150 mingdan ortiq charm poyabzal mahsulotlari namoyishga qo'yilgan Nikam xalqaro ko'rgazmasi joriy yilda 94-chi bor o'tkazilmoqda. O'zbekiston esa mazkur ko'rgazmada charm poyabzal sohasidagi yo'nalishlarning barchasida hamkorlik muloqotlarini boshlagan. Dunyo poyabzalini uchratadigan manzil. Yilda ikki bor ana shu shior ostida bo'lib o'tadigan ko'rgazmada o'z charm sanoati uyushmasi kazo korxonalar, savdo-iqtisodiy hamkorlik, rebranding, tajriba almashish va yangi bozorlarga chiqish kabi ustuvor yo'nalishlarda muhokamalarga kirishdi. Jumladan Italiyaning mashhur brendlari bilan charmattorlik mahsulotlarini birgalikda ishlab chiqarish va Yevropa ittifoqida savdosini amalga oshirish bo'yicha muzokaralar o'tkazildi. So after the meeting with the Uzbekistan Leather Association, o'z charm sanoat uyushmasi vakillari va korxonalar bilan bo'lib o'tgan uchrashuvda biz hamkorlikdagi biznesimizning istiqbollarini muhokama qildik. Yurtingiz charm sanoati so'nggi yillarda rivojlanib borayotgani, sohaga yangiliklar kiritilayotgani aloqalarimizni tez fursatda yo'lga qo'yishimizga xizmat qiladi. Bizning yirik komunitimiz a'zolari oktyabr oyida Toshkentda bo'lib o'tadigan ko'rgazmada ishtirok etishga qiziqish bildirishmoqda. Aynan ushbu tadbirda yangi hamkorlar topishga ishonamiz. Kooperatsion aloqalarni yo'lga qo'yishni maqsad qilganmiz. Bu ikki tashkilot uchun ham juda muhim. Men yurtingiz tadbirkorlari bilan muloqot qilganimdan va biznesimizda yangi manzillar ochilganidan mamnunman. Shuni alohida ta'kidlash kerakki, Mikamda taqdim etilgan brendlar o'rtadan yuqorigacha turli narx segmentlarida ishlaydigan keng qamrovli ko'rgazmadir. Xususan O'zbekistonning Sanwan brendi joriy yil oktyabr oyidan boshlab Italiyaning savdo tarmoqlarida 6 turdagi casual va klassik poyabzallarni savdosini yo'lga qo'yadi. Dastlabki bosqichda brend Italiyaga umumiy qiymati 100 ming dollar bo'lgan 2 ming juft poyabzal yetkazib berishni rejalashtirmoqda. We were talking with delegation of from Uzbekistan about the collaboration about O'zbekiston delegatsiyasi bilan oktyabrda bo'lib o'tadigan ko'rgazmadagi ishtirokimizning amaliy jihatlarini muhokama qilib oldik. Shuningdek, yurtingiz korxonalar mahsulotlari bilan yaqindan tanishdik. Ishlab chiqarilgan poyabzallar Yevropa talablariga to'liq javob beradi. Italiyadagi yirik kompaniyaning savdo vakolatxonasi sifatida mamlakatingizning Sanwan korxonasi mahsulotlarini Italiya bozoriga olib kirish bo'yicha muzokaralarni boshladik. Boisi korxona poyabzallari Italiyanikidan asli qolishmaydi. Tez orada mazkur korxona mahsulotlarini o'z bozorimizda ko'rishdan mamnunmiz. Mikam, bu Yevropa bozoriga kirish niyatida bo'lgan har qanday poyabzal korxonalarini maqsad keltuvchi platformadir. O'zbekiston korxonalari esa ana shu yo'lda samarali muloqotlarni boshlagan. Shuningdek, hamkorlikning kelgusi istiqbollari oktyabr oyida Toshkent mezbonlik qiladigan Uzcharm Expo 2022 xalqaro ko'rgazmasida atroflicha muhokama qilinadi. Ko'rgazma 22 sentyabrga qadar davom etadi.